Mani nima deydi, ko'kka ko'taradigan ham, tiriklayin go'rga tiqadigan ham mana shu oilamni ayollar. Mana san, mana qizim, mana, tushunyapsanmi? Hozir mana kelyapman ishdan. Ikkita maktab o'quvchisi беседка da o'tirib, og'iz burun o'pishyapti. Shunaqa azartda yonidan o'tib ketyapman, bilmayapti. Tushunyapsan? Shu поколение shunaqa bo'lib tursa, man bilan поколение nima bo'ladi? Joningda yuradi, tushundingmi? Qizimiz katta bo'lib qoldi, o'zi pastga tushib o'ynab kelsin. Katta bo'lib qoldi, maktabga borib kelsin. Bunaqa narsa man eshitmayman. Maktabni tugatib, o'zini egasiga topshirmagungacha yonidasan, tushundingmi? Agar sizlarni orqanglardan man ortiqcha nimadir eshitadigan bo'lsam, mana eshik, mana shu eshikdan mayib qilib chiqarib yuboraman.